Mana bunday olmadim bunaqa. Ha, u yoq tarafdan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun zakazimizga keldik. Sharli variant ekan. Bugun qiladigan ishimiz arkal, teddy stoykalar va dumaloq fotozonani ishlatamiz. Albatta, bannerli variant bo'ladi. Siz bo'lsa kuzatamiz. Oxirida summasini ham aytib o'taman. Qani keling, ishimizni boshlaymiz. Mana ishimizni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, bugungi zakazimizga Nazokat degan shogirdim bilan kelganman. Ular ham shar ishlarini o'rganmoqchi bo'lib ishga kelgandilar, shogird bo'lib tushuvdilar. Hozir mana ko'ryapsizlar, bannerni birinchi bo'lib, bannerni har doim birinchi bo'lib bannerni yig'aman, fotozonani bannerini yig'aman. Nimaga desanglar, eng katta ishimda bu, o'sha katta ishdan boshlayman. Tez-tez ko'p vaqt oladigan ishda bu. O'shaning uchun birinchi bo'lib bannerdan boshlayman. Hammasini chiroyli qilib urovini topib olaman, ko'ryapsizlar. Yonini, qiyshiqligini qo'yib olib, Muhammad Amin yozuvini to'g'rilab qo'yib olib, orqasidan keyin hammasini sko'chlab, yaxshilab tortib, sko'chlab chiqaman. Sko'chlab bir chekkaga olib qo'yganimizdan keyin shogirdim bilan sharni lentaga terishni boshlaymiz. Nimaga desangiz, tayyor shu narsa lentani keyin yoniga chiroyli qilib ip qo'yish osonroqda. O'shaning uchun birinchi bo'lib lentaga hamma sharlarni yig'ishni boshlaymiz. Ana endi ko'ramiz, kuzatib boramiz.